endokolizde araştırın. Endi tuz soling. Soling, ovqatingizga tuz soling. Ana. Borayinga. Ayinga borasanmi? Ayinga. Borayinga. Bugun bugundan boshlab issiq ovqat yesan, xo'pmi? Bugundan boshlab issiq ovqat yesan, xo'pmi? Sarko, bugundan boshlab kariz tilini o'rganasan, xo'pmi? Ne edi chi? Bugun erta uxlaysan, baqirmasdan, xo'pmi? Bugundan boshlab issiq ovqat yesan, xo'pmi? Sarko, bugundan boshlab kariz tilini o'rganasan, xo'pmi? Ne edi chi? Maladi. Bugundan boshlab issiq tuxum yeysan, xo'pmi? Oy, joning. Bugundan boshlab mani aya deysan, xo'pmi? Xo'pmi? Bugundan boshlab kars tilida gapirasan, xo'pmi? Oy, joning. Bugundan boshlab ko'chada yashaysan, xo'pmi? Yo'q degan.